Bugünkü video syomkamizni Qo'qon moshina bozoridan olib boryapmiz. Xudo xolasa bu qismga mana bunaqa Cherry, Equinox, Captiva, Malibu shunga o'xshagan inomarka moshinalarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Videomizni oxirigacha ko'rib, fikr va mulohazalaringizni kommentariyga yozib qoldiringlar va mehnatlarimizni munosib baholab, bitta-bittadan like bosib qo'yinglar. Qarindan biz videolarimizni boshladik. Ko'rib turganingizdek, yangicha formatda olib boryapmiz videolarimizni. Bundan keyin shunaqangi qiziqarli qilib, живой, shunaqangi, nima deydi, realni olamiz, hali montajsiz. Shunda chiqarib boriladi, xohlasa qiziqarli bo'ladi deb umid qilamiz. Syomkamizni Cherry Tigo 8 Pro dan boshladik. Aka bu 2023 mi? Toza. Probegi qanaqa buni? Salon holatdagi mashina. Demak, zavodskoy salon holatdagi Tigo. U ochishimizga nimadirlar, tablolar yonib ketdi. Yonib ketdi degan bu, o'tib ketdi degan emas, ishlab ketdi. Xo'p, eshikni ochamiz. Kojinli chexol. Hop, oturup görəmiz. Unaqa balanmas maşini. Özü görünüş katta bo'lgan bilan unaqa balanmas. Hop, lekin bari normalni baland. Ruliga e'tibor beramiz. Ruli bizi O'zbekistondagi mashinalarga o'xshamaydigan dizayn ishlangan turganingizdek. Hop, katta polnesda mana shu oldi monitor, tablo, hammasi bitta ulanib ketgan. Boshqaruv panellari yangi mashina ekan, katta panoramli lyuk yuqorida. Yaponcha bir nimalar deyapti, radiosi ishlab ketdi mashinamizni. Hop, Sony media sistemasi. Hop, aka buni yangi holatda deyapsiz. 8 Tigo 8 Pro so bu. Ko'rib turganingizdek, orqasidan bitta yengil ko'ramiz. Mana bu e'tibor berasiz, Tigo 8 Pro. Aka buni narxi nech pul endi? 39 000 kelishiladi. Hop, mobodo variantga, barterga, boshqa to'lov usullari bilan kelishsa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Demak, telefon qilsa to'liqroq ma'lumot beriladi bu haqida. Nomer qoldiramizmi? Ayting nomeringizni. 90 151 22 27. Qiziqsanglar, aloqaga chiqib olasizlar. Bu Tigo 8 Pro edi. Bu yerda narxi o'zbek xalq bilgan, tuygan mashina. Captiva'dan keyingi trendga chiqqan mashinalardan. Yili necha aka bu Equinox'da? 21-yilgi Equinox. Xo'p, buni yurgani qancha bo'ldi aka? 67 ming probegda polni круговой тонировка, 67 ming yurgan. Salonlarni ko'ramiz. Material necha xil taqib qo'yishgan egalari 67 ming yurgan mashinaga, mana tabloda ham ko'rsatyapti qancha yurganini. Hop, shu o'zimiz bilgan Equinox prosta shoylari materialni qoplamada chexol taqilgan. Bu barlarning ustida buyoqlari endi bilasizlar, yozda kojinli chexol issiq, qishda sovuq degandek. I o'ziga yarasha himoya qoplamasi. Aka, mashinaning kraskasi tozami? Kraskasi toza deb aytib o'tishyapti egalari. Bilasizlar, bular 2 obyomlik turbina dvigatel bilan jihozlangan bo'ladi. 92-95 benzin qo'yib yurish kerak. Ну, shunga yarasha rasxoti kamroq. Turbina dvigatel bo'lgan hisob yo'q. Bu haqida ja nima ham shart emas, haliga obzorlar qilingan. Hozir mana shu 21-yilgi Equinox narxini bilamiz. Agar shunaqasidan qidirganlar bo'lsa, albatta egalari nomerini qoldiramiz. Aka, buni necha pul so'rayapsiz? Narxi necha pul? 32 ming 32 ming kelishiladigan joyi bor. Bunga ham o'sha variant, barter, bank kelishsa bo'ladi. Banksiz. Bank yo'q. Barterga. Barter bor. Nasiya savdo. Nasiya savdoga kelishiladi. Nasiya savdo deyapti, shuni ham analik kiritib qo'yinglar. Boshiga necha pul puli bo'lsa chiqadi. Kamida necha pul bo'lishi kerak? 7 mingdan oshadi. Demak, 7 mingdan ko'proq puli bor odamga mana shu Equinox berilaveradi. Telefon raqamingizni qaytarib qo'yaylik. 90 151 22 27. Qiziqsanglar telefon qila olasizlar. Mashina jinday bizga qimmatli qilyapti desanglar, odamlar o'zimizni xalq suygan Captiva ham bor ekan, oqidan ekan. Yili necha aka bu oq Captiva? 18. Oxirgi chiqqanlardan. Shu O'zbekistonda bilasizlar, 17-18 yil uchun to'xtatilgan bu mashina ishlab chiqarilish. Xo'p, 18 razmerli zavodskoy diskada probegi qancha bo'ldi aka mashinani? 20 ming kilometr. Yiliga nisbatan juda ham kam. Tozami?
20 ming yurgan Captiva'ning kraskasi toza ekan. E'tibor berasizlar. Mana shu holatdan ham bilsanglar bo'ladi, qo'y ko'p yurmaganini, ko'p ishlanadigan joylari mana shu yerlar. Mana bu yoqlardan. Xullas, Sastiyada haqiqatan chiroyli holatda 20 ming kilometr yurdi deyishap, egalari tonirovkalari bor, kraskasi toza deyilyapti, 26 ming kelishiladi. Demek 26 ming savdolashiladigan joyi bor bu albatta sotilish bahosi emas, kelishsa bo'ladi. Bu mashinaga xohlasanglar metan, xohlasanglar propan qo'yib yuborasizlar, tanlamaydi. Bu atmosferik motorda bo'ladi. 2.4 obyomlik atmosferik motorda bo'ladi. Xo'p, nomerlari bu yoqqa yashirilgan. To'g'riroq qo'yilgan bu yoqda 3-chi qator o'rindiqlari. Hozirda benzinda mashina. Hozirda benzinda. Endi o'zingizlarni ehtiyojlardan kelib chiqib, xohlasanglar propan, xohlasanglar metan qo'yasizlar. Balonlar ham yangi holatda ekan. 26 ming kelishiladi. Boshiga necha pul bo'lsa chiqarib berasiz mana shu mashinani aka? 10 ming bo'lsa kelishini holatda berilaveradi. Nomerlari o'sha 90 151 22 27. Ishki bozori bo'lsa agar telefonlashib kelaverasizlar. Bozoringiz bilsin aka. Navbatdagi mashinalarni ko'rsatamiz. Egalari ketyapti ham shekilli. Navbatdagi mashinamiz xalqimiz suygan Malibu 1. Bundan keyin Mercedes, Jetavurlar turibdi hozir. Hammasini ko'rsatib o'tamiz. Aka Malibu'ni narxi qanaqa? Aka Malibu yili necha? 2014. Xo'p, ikkinchi pozitsiya ekana bu. Ikkinchi pozitsiya mexanik lyukligidan, bilasizlar, ikkinchi pozitsiyani lyukligi ham bor, lyuksizi ham bor. Bu lyukligidan ekan. Xo'p, yurgani 140 mingni ko'rsatyapti mashinaning o'zi. Tekshirish bo'laveradi. Jonlatchilik joyi yo'q, mexanika. Xo'p, salon holatlari yaxshi, haydab turilgan joydan olib chiqilgan ekan, shu tayyorlanmayapti bozorga. Kraskasi qanaqa aka bu mashinaning? İkide detaylı kaç detaylı? Bitte eşiğde, bitte kriloda. Bitte eşiğde, bitte kriloda. İkide detaylı krasya var. Koyan joylar toza. Toza. Yazı bor mu? Yazı bor pakaleni. Metan mı? Metan. Metan, törünçü pakaleni, yazı bor. Balonları itibar verirse yaxşı olatta diskeler koyulgan. Neçili diske aka? 18 diske balon. Maşinanın motoru da hada oykar ülkesinde bomba yok aka. Zalatı meşe tayyor. Narxi neç pul bunu? 14 ming deyapti. 14 ming kelishiladi. Demek 14 ming kelishiladigan joyi bor. Mabodo variantga, barterga bering desa nima desak? Bank qilib beramiz. Bank menga kelishli holatda qilib beriladi. Xo'p, telefon raqam beramizmi? Beramiz. Ayting. 97 lik. 952 11. 11. Telefonlashib kelaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz do'stlar, Inamarka minaman desanglar, Mercedes YSHga 2016-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, 16 yili. Ko'rinishiga e'tibor beringlar. Umuman bir sizning mashinalarga o'xshamagan dizayn, albatta Mercedes bu nemetski brend, nemetski kompaniya. Aka, buni probeg qancha bo'ldi? 111 ming bo'ldi aka. Modeli necha dedingiz? 212 YSHga. 2 litrli turbina. 2 litrli turbina dvigatel bilan jihozlangan. Oldida ham sensorli datchiklar turibdi. Xo'p, restayling. Tonirovka, yuqorida panoramli tom, panoramli lyuk. Salonlarga e'tibor beramiz. Kojinli salon, eshikni ochishimiz bilan elektron boshqaruvda o'rindiqlar. Yurgani 111 ming qancha ham ekan? Gradlarni ko'rsatyapti. Rodnoy zavodskoy. Multimediali ruli, barlari i kichkina monitorchasi. 212 YSHga. Soatchasi o'ziga xos. Aka, buni kraskasi qanaqa? Kraskasi toza aka. Kraska toza. 111 ming yurgani? 111 ming halol. 111 ming o'zini yurgani. Xo'p, mashina xarajati yo'qmi aka? Xarajati yo'q, olishadi, minishadi. Orqalariga ham e'tibor beringlar. Juda bir chiroyli. Rangi ana bu beli jemchuk ekan, nima deydi buni? Jemchuk. Kraska toza deyilyapti. Kraska toza. Narxi necha pul buni aka? 35 ming. 35 ming savdolashiladi. Savdolashiladi. Necha pul puli bo'lsa chiqarib berasiz? Bunga bir 20 ming atrofida bo'lsa chiqariladi. 20 mingga chiqarib bera olasiz. Telefon raqam beraylik bunga. O'sha 952 97 lik. 952-11-11. Ichki bozori bo'lsa agar telefonlashib kelaverasizlar. Bu Mercedes edi. Bu yoqda Jetavur. Bu ham sizdanmi aka? Bizdan. Jetavur, Kitavur degani mana shu bo'ladi. Necha bu? 90. X90. Mhm. Xo'p, X90 7 ta
Mestalik ya? 3 qator, 3 qator o'rindiqli 7 ta mestalik. Bular yuganimi yo zavodskoy yangi holatdami? Yangi hozir aslida. Salonda, salon holatda. 5 ta modeli bor bu yerda. Bu yerda hozir 8 xil modeli bor. 8 xil jitavr mana hammasilarda. Hammasi yangi. Salon qaysi salondan bu? Avtosalon Da Motors degan. Da Motors. Da Motors. Qo'qonda u. Qo'qonda. Jitavr yangi filiali. Jitavrning yangi filiali. Bu X90 ekan. Endi yangi mashinalarga ko'proq videomizni cho'zmaymiz. Bir boshdan narxlarni aytib o'tib ketamiz. Mashinada tilpoviy zona bor. Yoningizda qanaqadir mashina o'tsa yo nimadir o'tsa, bu yerda xabarini beradi bokov oynalarda, monitorlari va o'ziga xos svetda saloni, mana shu e'tibor berasizlar, rangi ham qizil bo'lib qizil emas, bardovoy bo'lib bardovoy emas. Xo'p, mana boshqaruv panellari, bezprovodnik zaryadchilari. Xo'p, xullas bundan oldin obzor qilganmiz Namangan mashina bozoridan, Namanganda avtosalondan to'liq obzorini chiqarganmiz. O'tib u videoni ham ko'rib qo'yasizlar. Bu mashinalar yangi holatda ekan. Aka, X90 da narxi necha pul? 36.5 ming. Bu bozor narximi yo savdolashiladimi yana aytsam? Yo'q, buni savdolashiladim. Bu endi avtosalondan chiqqani uchun avtosalon belgilab bergan narx. Kredit yoki boshqa to'lov usullari bo'ladi. 5 yilgacha. Boshiga 30% qo'ygan 5 yilgacha. Mashinasi so'rayotgan narxi necha pul dedingiz? Hozir naqd 36.500. 36.500 dollarni 30% ni to'laydi kelishilgan holatda. Bu yog'i kreditga berilaveradi. Bu X90 adi. Bu qanaqa modeli? Bu X70. X70. Bu ham 7 ta mestalik-a? Yangisi. Bu ham 7 ta mestalik. Bu arzonroq bunga qaraganda. Necha pul bu? Bu naqdga 26.500. 26.500. Trekkerni puliga ozgina qo'shasizlar, mana shu keladi. Kimga agar ma'qul kelsa. Bu ham 7 ta mestalik. Buni ham yangi bitta salonni ko'ramiz. Hop, narigi mashinamizga qaraganda bu ancha puliga yarasha farq qiladi. Qora chexol, qora obshivkalar. E'tibor berasizlar, yangi holatda katta bitta monitor o'rtada. Bu o'sha Jitavr X70 da o'sha yangilangani, hozir 23 yil yilni boshida bu avvalgi yillarda boshqacha ko'rinishdagini sezib kelgan edi, mana shu birmuncha farqlari bordi. Buni to'liq videolar internetda joylab, yurtdoshlarimizga obzor qilingan. Mana bu yo'llar. 26 mingmi? 26.5 mingmi? So'rashyapti, adashmasam buni. Benzin. Hop. Jitavr X70. Bunda 5 yil garantiyamiz ham bu servis. Ha, bu mashinalarga 5 yil garantiya va qo'shimchasiga 5 yil servis xizmati bor. 150 ming kilometrga. Qarang, masalan, palakat, qanaqadir palakat bo'lib, faras kerak bo'lib qoldi yoki mana shu oblisovkasi kerak bo'lib qoldi, hammasi o'zingizda bor. Mana avtosalondan topadi. Topiladi. Yaxshi, 5 yil garantiya va 5 yil 150 ming kilometr. 150 ming kilometr uguncha. Hop. Bu ham o'shandan shekilli. Yo, bu 70 plus. 70 plus turbinasi. Bro 5, narigi necha edi? Bu ham Bro 5 turbinasi. Bu ham Bro 5 turbinasi. Bunisi 90 plus turbinasi. Bu nima farqi bor ikkalasini? Bu 70 X70 va X70 plus. Hop, plusi. Yo'q, qanaqa farqi bor? Farqi shu narxida, narxida va ichidagi funksiyalarida. Farqi nimada deysan? Narxida deydi. Hop, salonda birmuncha o'zgarishlar, e'tibor berasizlar. Qizil bardovoy chexol, o'rindiq boshqaruvlari bu yerda ko'ryapsizlar. Bu yerlari ham o'sha monitor, bu narginda o'rtada bitta katta monitorda, bunda o'rtada spashna bitta ingichka tablo bilan monitor qo'shib birlashib ketilgan. Hop, bu yerlari. Haqiqatan farqi bor. Bekarga haligi nima emas. Narxi necha pul endi buni? Buni narxi 29.500. 29.500. Sirasi 4000 dollar narxim bilan raznista qilyapti. Hop. Svet oq, qora, shunaqa svetlar bor. Bor svetlar. Asosan endi bunaqa katta mashina minadigan odamlar yurtimizda endi asosan yo qorasini minadi yo oqini minadi. Hop. Bu qanaqa? 70 plusda fulli bu. 1.6 turli narsa. Turi ko'paganda, Jitavrda ham yomon qarang. Hammasi har xil. Ko'rinishdan bir-biriga o'xshaydi, lekin ancha-muncha bir-ikkita o'zgarishlar bilan modeli ko'payib, o'zgarib ketgan. Buni 29.500 dedingiz. Bunisi necha pul? 33.500. Qimmatlashib ketyaptimi? Hop. 33.500 ekan. Nimasi bor buni? Qani 29.000 сразу 4000 qimmatlayapti. Shunga yarasha, hop, bakovoylarda silpoy zonasi bor ekan. Demak, bunda ham yoningizda o'tayotganda xabarni beradi. Obshivka qilingan, avtomobil shtatli Mercedes kolonkalar qo'yilgan. Obshivka Mercedes. Kumush emasmi bu? Yo'q. Qimmatligi kumushmi deb qani yaltirlar. Bu tarafi 540 gradus kamera bor. Balon tagigacha ko'rsatadi.
360 ligini eshitdim 540 ham bo'ladimi? 360 men ulardi. Bularda 540. 540. Endi eshitishmoqmi? Seriyozmi? I adapterni to'g'rimiz bor bunda. Hali yo'lidan narsa chiqmas o'sib ketdi. Oldida sensorli datchigi bo'ladi. O'zi avtomatik to'xtaydi. I oldida mashinani masofani ushlab ketadi. Nargin bilan monitori tablosi bir xil ekan. Qolgan joylari ham o'xshash joyga. Bu ham 7 ta mestali ekan. 7 ta mestali. 3 qator o'rindiq, 7 ta mesta. Marazitga bor deyapsiz. Marazitga. Orqa taraflari hammasida panorama tom. Panoramali i bu yoqda nimadir chirog'imi bu? Chirog'i bor. Chirog'i ham bir boshqacha ekan. Xo'p. Bu 30 necha ming dedingiz? 33500. 33500. Qiziqsanglar nomerlarni video avvalda aytdik, yana bir qator qaytarib o'tamiz albatta. Xo'p, keyingi mashinamiz 500 nechasi? 555. Nech pulli mashina bu aka? 26500. 26500. Arzonroq aka mana shu. Men xursand bo'laman shu yurtdoshlarimizga arzon mashinalar ko'paysa. Chunki hali ham 30 ming, 40 ming to'plab olish qiyin bu mashinalar. Monitor ancha katta ekan bu unda. U barlari digitalga qaraganda birmuncha ixchamroq ekan. Endi puliga yarasha, o'shanga yarasha komplektatsiya. Ixchamroq salonlari. Lekin ixcham degani bu tor degani emas. Nariga qaraganda ixchamroq, lekin savlatli bir 150 kiloli odam ham bemalol o'tirib joylashib boshqarishi mumkin. Xo'p. Bu 3 qatorli emas? Yo'q. 3 qatorli emas, 2 qator o'rni bilan jihozlangan. Shafyor bilan birgalikda 5 tagacha odam oladi. 5 tun T55. 26000. Shunaqami? 26500. 26500 dollar. Xo'p, keyingisi Dashing. Dashing Qo'qonda nech pul? Yaqinda Namangandan siyomga qilgandik bu mashinani. Hozir aka bizda 29500 mana shu 1.5 turbina. 1.5 turbinasi 29500 dollar sizlarda. Bunda ham 5 yil garantiya, 5 yil servis xizmati shunaqami? Amalda. Dashing 5 yilgacha bank beriladi hamma. Bu yopiq shakliku? Pul o'zingizda bo'lsa ochib beradi. Pul o'zingizda bo'lsa. Xo'p, bunda kichkinagina tablosiga e'tibor bersak, kichkinagina tablo, ibiyona monitor, dashing rullarga e'tibor berasizlar. Umuman bir boshqacha dizayn bunda. Lekin bu ham o'sha Jital kompaniyasi ishlab chiqarilgan mashina. Spartini sedan bilan Spartini. Aha, o'rindiqlari Spartini elektron boshqaruvda albatta. Hop, mashinaning ko'rinishi ham bir o'ta bir seriyozli bir boshqacha nima? Hoppa, bu nechta mestali bo'ladi? 4 ta. 4 ta. 5 ta deylar. 2 qatorli, xullas 3-chi qator, Captiva'lasizlar 3-chi qatori yo'q. 5 yilgacha beriladi. Qalafalar taqib qo'yilgan barchalari. O'zimizda bo'ladi. Xo'p, o'rtasida 8 hali yo, mushak biladigan mosti naqasi yo'q. Rustam. 98. Video ham cho'zilib ketyapti. 8. Tezlashtirib, yaqin narxni aytib o'ramiz. 70-77. Xo'p, Dashing 29500, bu qorasi. Lexus-chi, Lexus ham sizdanmi aka? Jetur. Bu ham o'shandanmi, narigim bilan bir xilmi? Dashing bu 1.6 futbol puli. Bu puli, bu nech puligi? Bunda ham 540 gradus kamerasi bor, adapterni tormoz bor, marazelkasi bor, bu 31500. 31500, сразу o'shanda 2000 qimmatlab ketyaptimi? U 1.5 da. Narigi 1.5, bu 1.6. Bu 1.6. Komfort bilan nimasidan farqi bor? Skorlari baribir. Aha. Bu ham Lexus ham sizlardanmi? Lexus ham bizdan. Yeri nechta Lexus? Restyling qilingan. Restyling o'zgartirilgan. O'zi qaysi modeli bu? Bu GX 460. GX 460. Yurgani qancha bo'ldi mashinani? Yurgani 206000 bo'ldi. 206000 yurgan, 4.6 litrlik atmosferli motorda. Atmosferli motor. Turbina emas. V8 motor. V8 8 poshli. 18 katta obyomlik katta balon. Mashinani saloniga e'tibor, juda ham baland mashina. Paroksiz chiqish ilojisi yo'q bu mashinaga. Oddiy odam paroksiz chiqa olmaydi. Elektron boshqaruvda o'rindiqlar, chexol, o'sha rullarga e'tibor berasizlar, bu yog'lari, luk, luklari 2014 yilgi mashina, restyling varianti. Hop, yurgani qancha dedik buni? 206000. 206000. Kraskasichi buni? Kraskasi toza. Toza. Rangi ana muzrang ekan, jemsur. Muzrang yaltirlab turadi, shunaqa hozir kir holatda bilinmayotgan bo'lishi mumkin, chunki
biz vodiyda yomg'ir yog'di, boshqa viloyatlarda qanaqa bilmadim, vodiyda uyib. Eng qizig'i mana shu mashina o'zi Baquvat tog'larga chiqadigan, mana bunaqa prsepga ortadigan mashina. Tayyor parkoblari ham bor ekan. Mashinaning ko'rinishi yarashadigan, nikelli mana bunaqa yaltiroq, ana nima deydi, prsepga ortishga tayyor ekan mashina. Bevalo prsep ulab yakshanba kunlari hayvon bozoriga hayvon qo'ymoqlar torsa. Ya albatta hazil bu, qo'yma olmas. Chunki o'zini kerakli prsep chiroy akkuratni bo'ladi prseplar ham. O'zini kerakli buyumlarini, bir yuklarini tashib xizmat qilishi mumkin. Buni narxi necha bo'ladi? Yaponskiy mashinaning narxi 45 ming deyapmiz. 45 ming kelishiladigan joyi bor. Kelishiladigan joyi bor. Ano Jitavrlarga o'sha magazin bahosi emas, savdolashiladi. Savdolashiladi. Necha pul puli bo'lsa, mana shuni olib minsa bo'ladi boshlang'ich to'lov bilan. Bunga boshlang'ich to'lov chiqaradi, bunga bank bermaydi 2014. Yo, bank emas, o'zingizdan narsa savdo qilib olsa bo'ladimi? Uni kelishamiz, agar oladigan. Telefon qilsa, qayerdan telefon qilganiga qarab sizga ajdaniga qilib beradi. Ha, xaridorda masofa sizga yaqinmi, uzoqmi, kelishilgan holatda savdo qilib olamiz. Nomeringizni qaytarib qo'yaylik. 97 952 1111. Ishq bozori bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Esdan chiqmasin bu.